eee hey, hey, hey. biz bilgandik biz kutgandik bugun yigirma beshinchi mart sanasida ozod ya'ni liua instagram звездаsi ozoda qozog'istonlik qiz bilan turmush qurganligi haqida ma'lumotlarni berib o'tdi to'ylar muborak bo'lsin tabriklaymiz bular insta blogerlar va tiktok blogerlari juda звезда insonlar baxtli saodatli bo'lishsin biz bu kunlarni bilardik kelishini biz kutgandik baxtli bo'lsin qozog'iston respublikasida tug'ilgan azoda hamda o'zbekiston respublikasida tug'ilgan ozod ya'ni lil xurramovlar nigoh to'ylari bilan tabriklaymiz baxtli bo'linglar